Assalomu alaykum. Efirda yangi taraqqiyot davri ko'rsatuvi. Ma'lumki, bugungi kunning global muammolaridan biri bu yildan-yilga yomonlashib borayotgan ekologik vaziyatdir. Yuzaga kelayotgan va jiddiy asoratlar bilan tahdid solayotgan ekologik muammolar O'zbekistonni ham chetlab o'tgani yo'q. Agar avvalgi yillarda mamlakatimizda ekologik muammolar deganda ko'pchilik Orol fojiasini tushungan bo'lsa, bugungi kunda esa yangi muammolar: cho'llanish, iqlim o'zgarishining ta'siri, suv tanqisligi, hattoki poytaxtimizning havosi ifloslanishi nazarda tutiladi. Bugun mamlakatimizda iqtisodiy va ijtimoiy rivojlanishning eng muhim vazifalari hal qilinar ekan, bu jarayondan ekologik muammolarni bartaraf etish choralarini tushirib qoldirib bo'lmaydi. Shuning uchun aholi, ayniqsa yoshlar o'rtasida ekologik madaniyatni keng targ'ib qilish hozirda har jihatdan dolzarb vazifa hisoblanadi. Va bu vazifani bajarishda qanday muammolar yuzaga kelmoqda va ularga qanday yechim ko'zlamoqda? Bugun shu haqida suhbatlashamiz. Demak, dastlab studiyamizning ekspert va mutaxassislar bilan tanishib olamiz. Dildora Mirakbarova, Toshkent davlat agrar universiteti dotsenti, falsafa fanlari bo'yicha falsafa doktori. Bekjon Egamov, Toshkent shahar ekologiya, atrof muhitni muhofaza qilish va iqlim o'zgarishi boshqarmasi sho'ba mudiri. Ziyoda Haydarova, Toshkent shahridagi 81 sonli ixtisoslashtirilgan davlat umumta'lim maktabi direktori. Gulbadan Mavlonova, Toshkent shahridagi 81 sonli ixtisoslashtirilgan davlat umumta'lim maktabi EcoSchool loyihasi maktab jamoasi raisi. Barchangizga xush kelibsiz deymiz. Ana endi bevosita muhokamalarga ham kirishsak bo'ladi. So'zimiz avvalda aytib o'tganimizdek, avvallari ekologik muammolar deganda ko'pchilikning ko'z o'ngiga o'sha Orol fojiasi, u bilan bog'liq muammolar kelar edi. Lekin bugungi kunda ekologik muammolarning ham soni ortib bormoqda. Suv tanqisligi, cho'llanish, hattoki poytaxtimiz havosining ifloslanishi ham bugungi kunda o'sha yuzaga kelgan muammolardan biri hisoblanadi. Va aynan bu muammolarga yaxshi bir yechim sifatida aholining ekologik madaniyatini oshirish taklif etilmoqda. Umuman bugungi kunda aholimizning ekologik madaniyati va yurtimizdagi ekologik vaziyat qanday? Dastlab shu savol bilan Bekjon aka sizga yuzlanmoqchiman. Avvalambor o'sha Toshkent shahridagi ekologik holatni gapiradigan bo'lsak, hozirgi kunda biz targ'ibot ishlarini olib bormoqdamiz. Bu qanaqaki, biz aynan yoshlardan boshladik. Biz o'zimizga shu maqsad qilib oldikki, o'sha yoshlarga avvalambor ekologiya nima, ekologik madaniyatli inson kim degan savollarga oldin tushuncha hosil qilishimiz kerak edi. Shu sababli hozirda har haftada o'sha maktablarga borib targ'ibot ishlarini olib bormoqdamiz. Birgina o'sha hozirgi kunda Toshkent shahrida hosil bo'layotgan misol uchun chiqindilar yoki muammoga aylanib borayotgan atmosfera havosi bo'yicha biz bir necha xil yechimlarni taqdim etganmiz. Demak, hozirgi kunda nima uchun bu holatga kelib qoldik? Avvalambor o'sha aholimizni ijtimoiy holati yaxshilashganidan dalolat beradi. Nimaga? Nimagaki, hozir ko'ryapsiz, ko'chalarimiz to'la o'sha avtomobillar bilan to'lgan. Bu o'z-o'zidan o'sha aholining ijtimoiy ahvoli yaxshilanganidan dalolat beradi. Demak, qachon ekologiyaga e'tibor qaratiladi degan savolga, qachonki ijtimoiy ahvol yaxshi bo'lsa, o'shandagina ekologiyaga bo'lgan talab, ularga bo'lgan o'sha munosabat o'zgaradi. Shu nuqtai nazardan mana hozirgi kunda ekologiya sohasiga juda ham katta e'tibor qaratilmoqda. Ushbu soha bo'yicha yangi loyihalar, yangi qarorlar amalga oshirilmoqda. Birgina 2024 yilda 4 yanvar kuni 5 sonli prezidentimiz farmoni chiqdi. Yillar davomida yozilgan bir necha etaplardan o'tgan, sayqallangan, hozirgi kunda Toshkent shahri, umuman Toshkent shahri, balki O'zbekistonda chiqindi muammosini yechimlarini aniqlab beradigan bir farmon bo'ldi. Ushbu farmonda dastlab birinchi nimani ko'rishimiz mumkin? Aholi o'rtasida saralab yig'ish. Ya'ni bizda chiqindilarni saralab yig'ish birlamchi aholi o'rtasida juda ham qiyin bo'lgandi. Buni yechimlarini bir necha bor izlagandik. Hozirgi kunda mana iyun-iyul oylaridan boshlab har bitta aholimizda o'sha qayta ishlash mumkin bo'lgan, qayta ishlash mumkin bo'lmagan organik chiqindilarni alohida rangli paketlar asosida o'sha chiqindi xonalariga topshirish va buni ortidan o'sha pul mablag'larini ham ishlasa bo'ladi.
topshirgan. Demak, rag'bat bor, bu borada aholimiz uchun. Xuddi shunday. Endi buni biz amalga oshirishimiz uchun shu yoshlarimiz maktabda, bog'chada aynan qanday tartibda ularni saralash kerakligini bilish kerak. Qaysi holatlarda bular qayta ishlanadigan mahsulotlar turini, organik chiqindilarning turini, qayta ishlanmaydigan chiqindilar turlarini bilishlari kerak. Buning uchun biz qo'limizdan kelguncha o'sha targ'ibot ishlarini olib bormoqdamiz. Rahmat. Tan olishimiz kerakki, ekologik ta'lim, ya'ni atrof muhitga mas'uliyat bilan munosabatda bo'lishni ta'minlaydigan ekologik bilim va ko'nikmalarni egallashga qaratilgan tizimli yondashuv haqida hali yetarli darajada tushunchaga ega emasmiz. Ma'lumotlarga qaraganda, ekologik ta'limning ta'rifi aslida 1970-yilda AQShning Nevada shtatidagi Carson shahrida bo'lib o'tgan ekologik savodxonlik bo'yicha birinchi konferensiya bilan bog'liq. Demak, bu harakatning boshlanganiga 50 yildan ortiq vaqt o'tdi. Bizda, ya'ni O'zbekistonda ekologik ta'limni rivojlantirish bo'yicha qanday samarali chora-tadbirlar ishlab chiqilyapti? Bilasizmi, hozir mana mutaxassisimiz aytdilar, ekologik bog'chadan, maktabdan boshlanish kerak, ekologik ta'lim, ekologik bilim berish dedilar. Bizning maktabimiz Uchtepa tumanida joylashgan 81-chi maktab 2021-yilda birinchilardan bo'lib O'zbekiston Eco School loyihasiga, xalqaro loyihaga, platformaga ariza berganmiz va ana shu dasturga kirganmizdi. 2 yil davomida o'quvchilarimiz 5ta yo'nalish bo'yicha ish olib borishgan. Mana shu Eco School loyihasida, ya'ni bu bioxilma-xillik, axlat va chiqindilarni saralash, elektr energiyani tejash, suvni tejash va sog'lom turmush tarzi. Qarang, mana 5ta yo'nalish ham bevosita ekologik ta'lim, ekologik bilim bilan bog'liq. Bilasiz, o'quvchilarni iqtidorsiz, iste'dodsiz o'quvchi bo'lmaydi. Hammasi iste'dodli, iqtidorli, ularni nimagadir qiziqishlari bo'ladi. Biz mana shu ekologik Eco School'da qo'mitani shakllantirayotganimizda o'quvchilarimizga shunaqa loyiha ochilganligini aytganimizga 10ta o'quvchimiz o'zlarini xohish qiziqishlari bilan a'zo bo'laman deb mana shu a'zolik safiga qarang. Boshlanishida 10 nafar o'quvchi bilan boshlangan eko loyihamizda 2 yil davomida o'quvchilarimiz o'z yo'nalishlari bo'yicha ishlarini olib borishdi, targ'ibot ishlarini olib borishdi. Hatto bioxilma-xillik yo'nalishida issiqxona qurib, issiqxonada 1 yilda 3 marta hosil olishni ham yo'lga qo'yib, o'zlari yetishtirgan mevani, hosilni o'zlari iste'mol qilishdi-da. O'sha 10 nafar bilan boshlagan 2 yilda ichida yuzlab o'quvchini atrofiga qamrab oldi. Demak, o'quvchilarimizni agar biz qiziq o'zini o'sha qiziqqani bo'yicha yo'naltira olsak, ular atrofiga shu qiziqqan o'quvchilarni to'playdi va natijada 2 yillik natijamizda xalqaro ekspertlarimiz kelib, faoliyatimizni tahlil qilishdi. O'quvchilarimiz barcha ishlarini ingliz va o'zbek tillarida tushuntirib berishdi va maktabimizda eng quvonarli bir yutuq Markaziy Osiyoda 77ta davlat qatnashgan bo'lsa, bu tanlovda, bu loyihada o'sha 77ta davlatning ichida Markaziy Osiyoda ilk marotaba bizni maktab, ya'ni 81-chi maktab bilan Al-Xorazmiy maktabi mana yashil bayroqni qo'lga kiritdikda. Buni endi tasavvur qiling, maktabda hilpirab turganligini. Endi o'sha yuzlab o'quvchilar yana o'quvchilarni safini kengaytirib, o'sha 5ta yo'nalishda ishlarini olib boryapti. Qarang, o'quvchi nafaqat maktabda, hatto oilasida ham shu ishni amalga oshirishga harakat qilishar ekan. Ota-onalar kelib, mahallada, ko'chada maktabimizga katta qilib yozilgan 81-chi Eco School deb yozilgan, qarang, Eco School'da Eco maktabni o'quvchisi hatto uyda ham, ko'chada ham, qo'shnilarimiz ham, ha, Eco maktabni o'quvchisisan deyishar ekan-da. O'zlarining kiyimlari bor, o'zlarining harakati bor, o'zlarining maqsadlari, yo'nalishlari bor. Demak, nima demoqchiman gapim bilan? Nafaqat maktabda, bog'chadan boshlab, o'sha maktabgacha ta'limdan boshlab ekologik ta'lim albatta yo'lga qo'yilishi kerak va bu harakat, bizning harakatimiz barcha maktablarga targ'ib qilinishi kerak deyman. Chunki hamma o'quvchining qo'lidan keladigan yo'nalishlar, hamma o'quvchi bajarsa bo'ladigan ishlar.
Demak, qadar murakkablik yo'q, faqat xohish, murakkablik, xohish, istak, harakat bo'lsa bas, ana shu harakatlarini natijasida katta-katta yutuqlarni qo'lga kiritishadi. Mana qo'lga kiritgan o'quvchilarimiz xalqaro lagerlarda, Zamin fondi homiyligidagi o'sha ta'til davrida lagerlarda dam olishyapti. Qarang, mehnatga yarasha rag'bat ham bor. Demak, albatta ularni maktablarda bo'lish kerak deb o'ylayman. Mana EcoSchool loyihasi raisi ham shu yerdalar. Sizdan ham ushbu loyiha haqida bugungi kundagi shu ekologik ta'lim haqidagi fikrlaringizni eshitamiz. 2021 yildan boshlab bu loyihaga rahbarlik qilishni boshlaganman va bu ishni o'z xohishim bilan olganman, chunki geografiya fani o'qituvchisiman va tabiatni juda ham sevaman va tabiatda yuz berayotgan salbiy jarayonlar albatta har bir insonni bir og'riqli taraf bo'lsa kerak deb o'ylayman. Va 21 yildan boshlab ekoqo'mitamizni tashkil qildik va o'z ish faoliyatimizni davom ettirishni boshladik. Har bir yo'nalish sardorlar bular mening yordamchilarim hisoblanadi va o'z yo'nalishi bo'yicha o'z ishlarini olib borishadi. Ya'ni bizni maktabimizga kirib borishingiz bilan yashil maktab ekanligini shunda o'z ko'zingiz bilan ko'rishingiz mumkin. Bunda qanaqa, masalan, har bir o'quvchi soniga daraxtlarimiz chiqarayotgan kislorod yetarli bo'lishi kerak. Ya'ni o'sha audit natijalariga ko'ra va undan tashqari chiqindilarimiz saralanishi kerak. Ya'ni o'sha 4 xil rangdagi maxsus idishlarimizga o'quvchilarimiz o'sha chiqindilarni saralagan holda tashlashadi. Endi har bir maktabda bo'lgan kabi bola-bolada baribir saralanmagan chiqib qoladi maktabimizdan. Bunday holatda bizda kuzatuv kameralar bor, o'qituvchilarimiz bor, ekovolontyorlarimiz bor. Bular tomonidan o'sha sinfni jarimaga solamiz va jarima berilgan, qizil kartochka olingan o'sha sinfimiz maktab bog'imizga bitta daraxt ko'chatini ekib beradi. Hozirda bizning maktabimizda deyarli bo'sh joy qolmagan. Nechta daraxt bor maktabda? Maktabimizda endi daraxtlar, mevali daraxtlarimiz soni ko'proq manzarali daraxtlarga nisbatan va har bir daraxtning o'zining egasi bor. Qaysidir o'quvchi, qaysidir o'qituvchi ekkan u daraxtni. Va 300 ga yaqin daraxtlarimiz bor desam adashmayman. Ya butalardan tashqari namuna qilib ko'rsatsa arzir ekan, aynan EcoSchool. Suv, masalan, bu biz ish olib borayotgan yo'nalishimiz menimcha har bir tashkilotning eng global muammolaridan biri hisoblanadi. Suv auditlarimizni ham olsangiz bo'ladi, ya'ni oydan oyga hisoblab borishadi suvni miqdori kamayishini. Ya'ni yoz oylarida suvni miqdori o'z-o'zidan ko'payib ketadi. Endi buni izohga yozib qoldirgan holatda o'sha hisobotlarimizga doimiy ravishda kiritib boramiz. Elektr energetikani tejash bo'yicha ham yo'nalish sardorlarimiz o'z ishini olib boradi. Ya'ni dars bo'lmayotgan yoki foydalanilmayotgan texnikalarimizni doimiy ravishda o'chirib qo'yamiz. Va soat 17:00 dan keyin bizning maktabimizda faqat qorovulxonani chirog'i yonib holatda turadi. Qolgan barcha sinf xonalarining chiroqlarini o'chirib qo'yamiz. Rahmat. Mana hozir 300 ga yaqin daraxtlar bor dedingiz. Albatta, daraxtlarni parvarish qilish uchun ko'p suv talab etiladi va ularni sug'orish kerak. Shu sug'orishda qanday bir unumdor metodlardan foydalanasizlar? Tejamkor metodlardan. Rahbarimiz aytib o'tganlaridek, bizning issiqxonamiz ham bor. Issiqxonada kimyoviy vositalardan xol bo'lgan tabiiy mahsulotlar, sabzavotlar yetishtiramiz va uni maktab oshxonasiga yetkazib beramiz. Maktab oshxonasida uni o'quvchilarimiz iste'mol qiladi. Issiqxonalarimizda tomchilab sug'orishni bolalar o'z qo'llari bilan texnologiyasini yo'lga qo'yishgan va undan tashqari daraxtlarimizda daraxtlarimiz ostida fontan usulida sug'orish yo'lga qo'yilgan va ayrim hududlarimizga biz o'sha suv yetib bormagan hududlarimizni bolajonlarimiz o'z qo'llari bilan chelaklab sug'orishadi daraxtlarni. Demak, bu tejamkorlik masalasi ham e'tibordan chetda qolmagan. Har bir hududni o'zining egasi bor va u hududda biz bironta qurib qolgan daraxtni kuzatmasligimiz kerak. Ya'ni qurib qolmasligi uchun harakat qilishadi o'quvchilarimiz daraxtlar. Rahmat ma'lumotlar uchun. Dildoraxon, endi navbat sizga. Oliy ta'limda ekologik ta'lim, ekologik madaniyat bo'yicha qanday ishlar amalga oshirilmoqda bugungi kunda? Yuqorida o'zingiz ham ta'kidlab o'tdingiz, Komoloxon, bu terminlar 20 asrning oxirlarida AQShda paydo bo'lgan deb. Lekin aslida ekologik madaniyat, ekologik on tushunchalari bizani milliy va diniy qadriyatlarimizga yod bo'lmagan tushunchalar hisoblanadi. Aslida har bir oilada bu haqida ma'lumotlar bor, ya'ni suvni tejab ishlatish yoki bo'lmasa jonsiz bo'lgan, hattoki shu
shu daraxtlarga ham chiroyli munosabatda bo'lish kabi tarbiyalar bizaga shu doda buvilarimiz, ota-onalarimiz tomonidan berib boriladi. Oliy ta'lim muassasasiga keladigan bo'lsak, aslida falsafa fani ichida global muammolar mavzusi bor va shu global muammolar haqida suhbatlashganimizda ekologik muammolarni talabalar bilan birgalikda yoritishga harakat qilamiz. Biz talabalarga iloji boricha savol beramizki, nima deb o'ylaysizlar? Qanaqa qilib biz ekologik muammolarni oldini olishimiz mumkin? Qanday qilib ularga hissa qo'shishimiz mumkin degan savollar bilan murojaat qilamiz. Aksariyat holatlarda talabalarimiz ba'zida tafakkur qilishga dangasalik qilib, aytadiki, "Ey ustoz, bizdan bitta o'zimizdan qo'limizdan nima ham kelgan bo'lardi." Aslida har bitta insonni o'zini qo'lida hayotini qanchalik chiroyli holatga o'zgartirish deb tushuntirib borishga harakat qilamiz. Va bugungi kunda bundan tashqari ekologiya fan darslari qo'yib borildi va hozirgi kunda shu bo'yicha ustozlarimiz dars o'tib kelishmoqda. Ekologiya ustozlari shu talabalarda ekologik ong va madaniyatni rivojlantirish maqsadida talabalarda shunaqa bir kun ajratishadi va universitet hududini turli chiqindilardan tozalab, ularni yuqorida ta'kidlab o'tganishdek, alohida-alohida holatlarda, demak, saralab berishga yordam berishadi. Bundan tashqari, talabalarda ekologik madaniyatni rivojlantirish maqsadida ularni iloji boricha o'sha mevalik yoki bo'lmasa manzarali daraxtlar ekishga jalb qilinadi. Nafaqat talabalar, balkim biz o'qituvchilar ham bunga jalb etilamiz. Mana endi maktabda o'quvchilarni boshqarish, qiziqtirish osonroq, lekin oliy ta'lim muassasalarida bu biroz qiyin, chunki ularni qiziqishlari, dunyoqarashlari ancha boshqacha bo'ladi. Bu unga ularni munosabati qanday bo'ladi? Mana shu unday jalb etishlariga. Aslida har bir mavzu o'zi juda ham qiziq. Agarda pedagog o'zi tegishli ravishda mahoratini qo'llay olgan holatda talabalarni ushbu sohaga qiziqtira olsa. Albatta, ba'zi bir talabalarimiz yuqorida aytib o'tganimizdek, oilalarda olingan o'sha ta'lim bilimlarga ko'ra, tarbiyaga ko'ra bu narsaga juda ham yaxshi ijobiy qarashadi. Lekin afsuski, ba'zi bir talabalarimiz ham bor, bu achinarli holat deb hisoblayman. Bu narsaga juda bee'tibor qarashadi. Masalan, o'sha farroshlarimiz tozalab ketgan joylarga turli chiqindilar tashishadi. Aslida har bir xonaga bu chiqindilar uchun alohida savatchalar belgilab qo'yilgan. Lekin parta usti yoki bo'lmasa stol tegilariga shu kabi chiqindilar tashab ketish holatlari achinarli. Ustozlar bizi qo'ldan kelgancha bu masalalarni yoritib borishga harakat qilamiz. Rahmat aytamiz. Mana hozir so'zlaringizni eshitib shunday fikrga kelyapman. Umum ekologik ta'lim, ekologik madaniyatni biz o'sha maktabdan, oliy ta'limdan yoki bir maktabgacha ta'lim bog'chadan emas, balki oiladan boshlashimiz kerak. Bu albatta oiladagi tarbiyada shakllanadigan jihatlardan biri hisoblanadi. O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2023 yil 31 maydagi ekologiya va atrof muhitni muhofaza qilish sohasini transformatsiya qilish va vakolatli davlat organi faoliyatini tashkil etish chora-tadbirlari to'g'risidagi farmoniga asosan ishlab chiqilgan dasturga ko'ra, yoshlarning tabiatga bo'lgan mehrini uyg'otish, ularni tabiat himoyachisi sifatida tarbiyalash maqsadida ekologiya atrof muhitni muhofaza qilish va iqlim o'zgarishi vazirligi, oliy ta'lim, fan va innovatsiyalar vazirligi hamda maktabgacha va maktab ta'limi vazirligiga bir qator vazifalar yuklatildi. Bu juda yaxshi albatta, lekin oilachi bola asosiy bilim va ko'nikmalarni eng avvalo oiladan oladi. Shu bois biz ham aynan ekologik tarbiyani oiladan boshlashimiz maqsadga muvofiq. Shundaymi, Bekjon aka? Albatta. Oiladan boshlash bo'yicha endi meni fikrim avvalambor o'sha oilani o'zida, kattalarni o'zida ekologik madaniyat bo'lishi kerak edi. Endi hozirgi kunda bilasizmi, biz nima uchun aynan kuchni yoshlarga berdik? Bizada ekologik nazoratni olib boramiz, ya'ni katta insonlar bee'tibor bo'lib chiqindilarni har xil joylarga tashlab ketishadi. Buning uchun qonunda belgilangan tartibda tegishli choralarni ko'ramiz. Birgina 2023 yilda 2000 ga yaqin shaxslarga nisbatan chora ko'rilgan. Bu degani endi biz aniqlaganimiz, albatta aniqlaganimiz, ko'rganimiz 2000 ta shaxs o'sha chiqindilarni turli joyga tashlab ketdi degani Toshkent shahrining o'zida birgina. Bu juda ham achinarli holda. O'shaning uchun biz bor kuchimizni o'sha bog'chadan, maktabdan olib borishga qaror qildik. O'zimiz borib har bitta narsani o'rgatishga demoqchi bo'lganimki, o'sha ta'limda albatta ekologiya fanini kiritish zarur deb bilaman men. Agar o'sha fanni kirita olsak, o'ylaymanki, ancha-muncha muammolarimiz ijobiy yechim topadi deb o'ylayman. Bu borada sa'y-harakatlar boshlanganmi aynan ekologiya fanini darslik sifatida kiritish bo'yicha?
ekologiya fanini darslik sifatida kiritish bo'yicha yuqorida ta'kidlab o'tganingizdek, o'sha oliy ta'lim bilan birga hamkorlikda ishlar olib borilmoqda. Ularni mendagi ma'lumotlarga qaraganda ishlab chiqib bo'lingan. Faqat o'sha zarur o'sha etaplardan o'tgandan keyin ruxsat berilsa albatta joriy qilishadi. Demak, harakatlar boshlangan. Albatta. Mani hozir bitta fikrim bor edi. Bularning fikrlariga hozir siz maktab, bog'cha va maktabdan boshlash kerak degan fikrda aytayapsiz-da, lekin to'g'ri, maktabda ham, bog'chada ham mashg'ulotlar bor-da, ekologik bilim, ekologik ta'lim, aynan ekologiya fani bo'lmasa-da, o'sha mavzularni fanlarda dasturlariga kiritilgan. Lekin yana bitta narsa bor bu yerda. Hozir maktabgacha ta'limda ham, maktabda ham biz ishni olib borganimiz bilan, lekin ota-ona agar bolasini qo'llab-quvvatlamasa, masalan deylik, bola chiqindini tashlash mumkin emasligini biladi, tashlamaydi, lekin ko'zini, bolani ko'zini oldida ota-ona shu harakatni tashlab yuborish yoki shuni nima, o'zi namuna bo'la olmaydigan darajada bo'ladigan bo'lsa, bola ham otasi bilan onasi ko'rgan ishni takrorlaydi. Mayli maktabda o'rgatganingiz bilan. Shuning uchun men o'ylaymanki, bugungi kunda oilalarga ham bu mayli maktab orqali bo'lsin, xoh bog'cha orqali bo'lsin, o'sha bog'cha tarbiyachilari, maktabda ustozlar vazifalarni ota-onalarga ham bajartirish kerak deb o'ylayman. Chunki shaxsiy namuna bo'lish kerak hamma joyda. Ota-ona o'zi shaxsiy namuna bo'lish kerak. Tarbiyani baribir oiladan boshlanadi. Biz ekologik ta'limni bog'chadan boshlaymiz desak, 3 yoshga to'g'ri kelib qoladi. Hozir 3 yoshgacha bo'lgan davrcha, 3 yoshgacha bo'lgan davrni ham o'ylashimiz kerak. Buning uchun albatta ota-onani ekologik madaniyati ham, bilimi ham, hattoki ko'nikma malakasi shakllangan bo'lishi kerak. Men mana shu ekologik maktab maqomini olganimizdan keyin sinf rahbarlariga, fan ustozlariga aytayapmanki, bolaga vazifa beramiz uyda bajarishga, lekin siz ota-onaga vazifa bering, aynan ekologiya bo'yicha. Ota-ona bajarib ko'rsinchi shu narsalarni. Shuning uchun bog'chada ham bu ishni qilish kerak-da. Biz hammamiz, mahalla, hamma tashkilot shunday harakat qilishimiz kerakki, barcha oilalarga kirib borish kerak bu dastur. Nafaqat maktabda. O'shanda biz bitta natijaga erisha olamiz. Chiqindi, umuman elektr energiya. Bilasizmi, tabiat bizga qancha inomni beryapti? Biz uni bugungi kunda yanada sayqallashtirib, yanada go'zallashtirib, bizdan keyingi avlodga yetkazib berishimiz kerak. To'g'ri, bizda hozirgi yosh avlodga loyihalar, har xil bilimlar, dasturlar, fanni qaysidir mavzularga kiritilyapti, lekin katta yoshdagilarchi, o'rta yoshdagilarchi, o'rta yoshdagilar hammasini bajara olyaptimi? Namuna bo'la olyaptimi? Masalan, istirohat bog'larida aynan maktabdagi o'quvchilar bu ishni qilmayapti, lekin o'rta yoshdagi kattalardan kutyapmiz-da, ko'ryapmiz bu narsani. O'shaning uchun men o'ylayman, ota-onani shaxsiy namuna qilish uchun mahallalarda ko'cha boshliqlari bilan birga, o'sha 7 talik bor mahallada hozir hammamiz harakat qilishimiz kerak. Shu maktabda bog'chasi bor, shu maktabda oilaviy poliklinikasi bor, shu mahallani maktabi bor. Hamma bir yoqadan bosh chiqarib harakat qilsagina bir natijaga erishish mumkin. Faqat dasturga o'zgartirish kiritib yoki mana oliy ta'limda ish olib borilyapti, bog'chada nima dasturlarga kiritish bilan emas, balki mahallalarda ham ishni juda qattiq olib borish kerak bu ishni. Hatto kerak vaqtida jarimasini ham qattiqroq harakat qilish kerak deb o'ylayman. Rahmat, juda o'rinli takliflarni aytib o'tdingiz. Keling, hozir biroz muddat ortga qaytaylik. Shaxsan o'zimizning bolalik yillarimizda, o'quvchilik davrimizda maktablarda o'sha shanbaliklar bo'lardi. O'quvchilar ishtirok etishardi. Bundan tashqari har kuni navbatchilik bo'lardi. Aynan sinf xonamizni ozoda tutish maqsadida navbatchilikka qolar edik. Va bu ham ana shu ekologik madaniyatni shakllantirish yo'lidagi bir qadam edi nazarimda, to'g'rimi? Albatta. Va hozir ham ana shu an'analar davom etmoqda maktablarimizda. Ha, masalan, biz eko maktab bo'lganligimiz uchun hashar tashkillashtirib turamiz. Bolalarimizning o'zini hududi bor, o'zini o'stirayotgan o'simliklari bor, o'zini hududini, yashilligini ta'minlash uchun harakat qilayotgan harakatlari bor. Endi bu eko maktab loyihasida o'sha faol a'zolarimiz bilan birga, lekin qolgan maktablardachi? Qolgan maktablarda bu jarayon bo'layaptimi? Mana ijtimoiy tarmoqlarda chiqindilar bilan holatlarda, bir xunuk holatlarda ko'rib qolamiz-da. Demak, o'sha maktabda ham o'qituvchi bor, o'sha maktabda ham o'quvchi bor-ku deyman.
qilmadi. O'qituvchi boshqa maktablarda bu an'analar hali to'liq yo'lga qo'yilmagan. Endi eko loyihada qatnashganligimiz bizni yutug'ingiz, yutug'imiz ham shu yo'nalish bo'yicha bolalarimiz harakat qilyapti. Mana ixtisoslashtirilgan maktab matematika faniga ixtisoslashtirilganmiz, lekin bolalarimizning har biridan savol bersangiz, ekologiya bo'yicha bilishadi. Yaxshi ko'nikma malakasi shakllangan, lekin boshqa maktablarda ham mana shunday loyihalarni, mana shunday klublarni, harakatlarni tuzish kerak deb o'ylayman. Harakatlarni tuzish kerak. Mana qarang, bizning yoshligimizda doda buvilarimiz suvni ochib qo'yma, isrof qilma, yoki axlatni u yerga tashlab bo'lmaydi, suvga axlat tashlab bo'lmaydi, u gunoh bo'ladi desa, biz shuni haqiqatan ichimizdan singdirib o'tkazganmizda. Hozir men asosan oilalarda, ota-onalarda o'ylayman. Ota-onalar harakatni boshlash kerak va maktablarda shunaqa harakat klublar albatta bo'lish kerak. Lider bolalardan tuzilsa, masalan, klublar albatta liderlar orqasidan boshqa o'quvchilarni yetaklaydi, ergashtiradi. Demak, bu narsani qilsak bo'ladi. Qo'limizdan kelgan yo'nalish oddiy, sodda bolani orqasidan yetaklovchi yo'nalish. Hamma joyda qilsak bo'ladi. Ziyoda opa, mana o'zingiz ham ta'kidlab o'tdingiz, aynan sizlarning maktab ekologiyaga ixtisoslashtirilgani uchun ana shunday hasharlar, navbatchiliklar an'analari shakllangan va davom etmoqda. Lekin boshqa maktablarda shaxsan o'zim guvohi bo'lganman, ana shunday bolalarni o'sha hasharga jalb etish, navbatchiliklarga qoldirishga u qadar e'tibor qaratilmaydi. Buning uchun farroshga yoki o'sha ozodalik uchun mas'ul bo'lgan xodimga pul yig'ish holatlari kuzatiladi. Mana bunga munosabatingiz qanday? Bilasizmi, qachon bola o'zini qo'li bilan tozalasa yoki o'sha hududga mehnat qilsa, mehnati singsa, ana shu joyda qadrlaydi. O'zimiz ham kattalarim xuddi shunaqa. Qachon bir mehnatimiz singsa yoki bir mablag'imiz ketsa yoki bir harakatimiz ketsa qadrlaymizda. Bunaqa bolalarni ko'pincha kattalarni eshitib, bolani unaqa ishlatish kerak emas, mumkin emas, bolani tozalatish kerak emas. Nimaga? Bola o'zini hududida baklashkasini baklashga, salofanni salofanga tashlash qiyin narsa emas-ku, yoki artib qo'yish, yoki deraza oldidagi gullarni parvarish qilish, yoki hovlidagi gullarni parvarish, bu zavq berish kerak bolaga. Bu qanaqadir unga ichki quvonch hissiyot berish kerak. Bu narsani ota-ona qo'llab-quvvatlash kerak. O'ylayman, bolalarda biz og'ir mehnatga emas, balki ekologik o'zini hududini asrab avaylaydigan, o'zini gullarini o'zi parvarish qiladigan, o'zini xonasini, o'zini partasini o'zi toza saqlaydiganga o'rgatishimiz kerak. Va buni hech qanday bir salbiy tomoni yo'q. Rahmat aytamiz. Marhamat, uzr bo'ldim. Sizlarni ko'rsatuvlarni, turkum ko'rsatuvlarni kuzatib boraman va shu ko'rsatuvlaringizdan bittasida hayvonlarga nisbatan beshafqatlarcha munosabat haqida ko'rsatuv qilganingizni ko'rgandim. Aslida hayvonlarga nisbatan beshafqatcha munosabatda bo'lish yoki bo'lmasa ekologik madaniyat haqida gapirishimiz, bu haqida dars o'tishimiz bizni millat uchun uyat hisoblanadi. Sababi bu bizani qonimizga singib ketgan tushunchalar bo'lishi kerak aslida va buni bizani milliy va diniy qadriyatlarimizda tasdig'ini ko'rishimiz mumkin. Oddiy misol sifatida aytishimiz mumkin, doda buvilarimiz bizani tarbiyalashayotganda mevali daraxtga tosh otmagan, daraxt sandan xafa bo'ladi. Shu daraxt xafa bo'larkanda biz xijolat bo'lardik, ortiqcha yomon munosabatda bo'lmaslikka harakat qilardik. Yoki bo'lmasa mahallalarda hasharlar uyushtirilganda albatta chiqqin deb ta'kidlashgan va doimiy ravishda biz chiqqanmiz, shu hasharlarda ishtirok etganmiz. Lekin afsuski bugungi kundagi ayrim insonlar uchun hasharlarga chiqish or hisoblanadi. Doda buvimiz bergan tarbiyaga ko'ra aslida yerni yuzini tozalash ham juda ham katta savobli amal hisoblanadi. Bugungi kunda afsuski shu qadriyatlar unutilib borilmoqda. To'g'ri, balkim bu bilan ota-onalar bolalarini asosan aqliy mehnat bilan band qilishga harakat qilishmoqchidir. Masalan, faqat o'qishing bilan shug'ullangan, faqatgina o'zingni kelajakda karyerani o'ylagin deyishmoqchidir. Lekin aslida shu jismoniy mehnat ham bizaga juda katta foydasi bor. Sababi qo'llarimizda bilamizki, o'sha nutqimizga ta'sir qiluvchi motorikalar joylashtirilgan bo'lib, masalan, oddiy misol chang artganimizda, pol artganimizda yoki ko'chalarni supurganimizda aslida bu harakatga tushadi va miyamizni faollashishiga yordam beradi. Masalan, bir joyda to'xtab o'tirgan holatda tinmasdan kitob o'qitish tabiiyki insonni charchatadi va unda zerikish hosil qiladi. Agarda ozgina vaqt jismoniy mehnat bilan bolalarni shug'ullantirib tursak, bunda bizada ularda ham nutqiy jihatdan rivojlanishiga, ham aqliy jihatdan rivojlanishiga
yordam beramiz. Afsuski, ota-onalar bolalarimizni ayaymiz deb, ayni ba'zi bir holatlarda ularni ma'naviy jihatdan nogironga ham hisob qo'yayotgan holatlarimiz mavjud. Albatta. Umuman ana shu nafaqat yoshlar, balki o'rta yoshli aholi o'rtasida ekologik madaniyatni yetishmasligi nima sabab bo'lishi mumkin? Mana biz hozir ta'kidlab o'tdingiz, ota-bobolarimiz azaldan bizni shu an'analarga, atrof muhitga oqilona munosabatda bo'lishga o'rgatishgan deb. Yoshi kattalar qachon bu an'analardan voz kechishga ulgurishdi va bunga nima sabab sizningcha? Shaxsiy fikrimga ko'ra, qadriyatlar bizda o'zgarib ketdi. Oddiy misol, biz har bir ma'lumotni telefon, ijtimoiy tarmoqlardan olamiz va tabiiyki, ijtimoiy tarmoqlardagi har bir ma'lumot ham to'g'ri bo'lmaydi. Misol tariqasida qo'shtirnoq ichidagi ayni ba'zi bir psixologlar misol keltiradigan bo'lsa, o'zingni qadringni bilgin, o'zingni ortiqcha mehnat bilan band qilmagin degan ma'nodagi so'zlarni eshitamiz. O'zingni sev, shunday. O'zingni sev ma'nosida. Lekin afsuski, bu har doim ham bizning qadriyatlarimizga to'g'ri kelmaydi. Aslida uyini pokiza bo'lishi ham bu o'zini sevish hisoblanadi. Bizani islom dini qadriyatlarimizga ko'ra, avvalo inson nafaqat qalbi va kiyimi, balkim joyi ham pok bo'lishi kerak va shu joyda faqatgina diniy bo'lgan emas, balki dunyoviy ibodatlarni amalga oshiradi. Masalan, shu joyi ko'rganingizda bahri dil ochiladi, xursand bo'ladi. Masalan, sizlarga bitta misol aytmoqchi edim. Bilasizlarki, Nefret ko'li degan joy mavjud tog' hududlarida va juda Toshkent viloyatida va u juda ham uzoq masofa da joylashgan. Biz jamoamiz bilan shu joyga borib dam olishga qaror qildik va shu toqqa chiqqanimizda bir narsani kuzatdimki, nafaqat talabalar, yoshlar, balki o'zimizdan tengqurlarimiz, yosh qota ustozlarimiz ham Nefrit ko'liga chiqqanda faqatgina tog'dan manzaradan bahramand bo'lmasdan rasmga tushish bilan band yoki bo'lmasa taomlanish bilan band. Hattoki o'ylab qoldim, nahotki bizning qadriyatlarimiz shu darajada o'zgarib ketdiki, tafakkur qilish, fikrlashni o'rniga shu joyga faqatgina taomlangani kelsakmikin deb o'ylab qoldim. Kuzatib tursak, hamma shu joyga kelishi bilan o'ziga joy qidirib topyapti, o'tirib o'zi bilan olib kelgan taomlarni yeyishga tushib ketyapti. Yoki qarashi yo'q, tabiatdan zavq olishi yo'q. Yoki bo'lmasa darrov olib rasmga tushishni boshlashdi. Lekin aslida kuzatadigan bo'lsak, tabiat mo'jizalari ham bizni chuqur tafakkur qilishga, bor ne'matlarimizni vaqtida qadrlashga o'rgatadi. Albatta, fikrlaringizga qo'shilaman. Bekjon aka, siz qanday qo'shimcha qila olasiz bu borada? Endi hozir o'rta yoshdagi aholimiz deb aytyapsiz-da. Aslida men o'sha Toshkent shahrida o'sha o'zim ish faoliyatim natijasida juda ko'p chilik bilan uchrashaman. Deyarli har kuni 20 dan oshiq inson bilan suhbatlashaman. Aslida ekolog madaniyatli insonlar kam deyolmayman, to'g'risi. O'ziga yarasha ekologik madaniyatga ega bo'lgan insonlarimiz ko'p. Endi siz o'sha shartli ravishda aytadigan bo'lsa, o'sha 1000 tadan 10 ta odamni ko'rasiz-da. Chunki u qonunni buzyapti, chunki u chiqini tashlayapti. Lekin bu yoqda o'sha 9000 ta chiqini tashlamayotgan insonni hech kim ko'rmaydi, chunki u tashlamayapti-da. Nimagaki bizning ko'zlarimiz negativ narsalarni ko'rishga nima desam bo'ladi? Tezroq ilg'aydi-da bu narsani. Shuning uchun biz o'ylaymizki, ko'pchilik mana shu ekologiya bo'lgan e'tibori past bo'lib ketdi. Ekologik madaniyat yo'q degan narsalarni berishadi. Men bu fikrga to'g'ri qo'shilmayman. Bir nechta insonlarning o'sha o'zini tutishlari, ya'ni ekologik madaniyat haqiqatan yo'qligi, pastligi o'sha ko'p negativ fikrlarni bildirishga sabab bo'lyapti. Buning oqibatida o'sha ekologik madaniyatli insonlar ham o'sha qora bo'lib qolyapti desam bo'ladi-da. O'zimni o'sha faoliyatimni kelib chiqib aytayapman. Yana bir narsa aytishim mumkinki, ekologiya inspektori bilan o'sha holatni sodir etib bir marta uchrashgan inson qaytib bu ishni amalga oshirmaydi, chunki bizda jarimalar juda ham yuqori. Ancha paytgacha esidan chiqarmaydi bu narsani. Albatta, iqtisodiy tomoni bo'lgani uchun iqtisodiy tomondan anchagina yuqori, hattoki o'sha bir necha oylik pullar ham yetmasligi mumkin bizni soladigan o'sha jarimalarimizga. O'shaning uchun o'ylaymanki, bir marta bizga profilaktika o'tkazganimizdan keyin u inson qaytib bu ishni amalga oshirmaydi. Bunda hozir biz jamoatchi ekologlarni ham o'zimiz safimizga qabul qildik. Har bitta 585 ta mahalladan bittadan jamoatchi ekolog har bitta mahallaga biriktirdik hozirgi kunda. Ularni o'sha o'qitish, bilimlarini oshirish, ularni ham inspektor kabi tayyorlash ishlarini olib bormoqdamiz. Bekjon aka, mana ko'ryapmiz, ijtimoiy tarmoqlarda ham ekofaollarimiz soni ancha ortgan. Ular tabiatimiz uchun, ekologiya uchun jon kuydirishmoqda. Ular bilan ham bevosita hamkorlikda ishlaysizlarmi?
biz jon-jonda o'sha hamkorlikda ishlaymiz, lekin biroz e'tirozim bor ularga nisbatan, chunki nega? Birinchi borganda negativ qidirishadi har doim, biz bilan bevosita bog'lanishmaydi. Aslida o'sha joydagi holatni aniq qilib, aniq informatsiyalar bilan axborot berish kerakdi. Axborot bu juda ham kuchli narsa hisoblanadi. Axborotni noto'g'ri berganingizdan keyin uni to'g'rilashni imkon deyarli yo'q. Chunki har bitta inson o'sha negativ fikr olgandan keyin qanchalik o'zingizni oqlamang, bu narsani birinchi negativ qoladi-da baribir. Demak, ekofaollar dastlab sizlarga xabar berishlar kerak, so'ngra o'sha ijtimoiy tarmoqlarda xabarlarni e'lon qilishlari to'g'ri deb hisoblaysiz. Xuddi shunday. Bizaga xabar berganda biz to'g'ri ma'lumotni beramiz. Masalan, uchun o'sha chiqindi masalasi bo'lishi mumkin, daraxt masalasi bo'lishi mumkin. Uni ahamiyati yo'q, chunki ijtimoiy tarmoqlarda chiqyapti, masalan, uchun daraxtlar kesildi degan. Kechirasiz-ku, o'sha hududni borib o'rganilganda u daraxt uzun yoshini yashab bo'lgan yoki o'sha tabiiy omillar ta'sirida zararlangan bo'ladi, bu aholi salomatligi va mol-mulkiga tahdid bo'lib turgan bo'lishi mumkin. O'shunaqa holatlarni bartaraf etganimizda ham ayrim blogerlar surishtirmasdan shunchaki ijtimoiy tarmoqqa chiqarib yuborishdi-da, uzr qildi. O'sha narsa bizaga qanchalik tushuntirmaylik, tushunishmayapti. O'shani iltimos qilgan bo'lardim. Rasmiy ma'lumotni oling, undan so'ng xohlasangiz ijobiy chiqaring, xohlasangiz negativ. Demak, o'sha ma'lumotni to'g'riligiga, aniqligiga avvalo ishonch hosil qilishlari lozim. Aynan ekologik ta'lim, ekologik madaniyat bo'yicha xorij tajribasida qanday ishlar amalga oshirilmoqda? Ekologik ta'lim, ekologik madaniyat bo'yicha albatta xorij tajribasi o'rganiladi. O'rganib kelinmoqda. Hozir ham mutaxassislarimiz o'sha Germaniyaga, Xitoyga, masalan, uchun borib o'rganishmoqda hozirgi kunda. Ularni o'sha ekologik o'sha madaniyati hamda amalga oshirgan ishlarini o'rganib, uni o'zimizga moslashtirib, undan so'ng joriy qilish bo'yicha ko'ryapmiz. Albatta, ularni modelini shunda olib o'zimizga qo'ya olmaymiz. Moslashtirishimiz kerak. Albatta, moslashtirib, tajriba tariqasida o'tkazishimiz kerak. Bunda o'zimiz hududlar asosan hududlar kesimida olamiz biz. Hududlarda o'sha tajribalarni amalga oshiramiz. O'sha tajribalar o'sha o'zini kerakli darajasida o'sha natijasini bergandan so'ng keyin butun mamlakat bo'ylab targ'ib qilishni o'sha yo'lga qo'yganmiz. Marhamat, Dildorxon, siz ham aynan shu tajribalar, tadqiqotlar bo'yicha fikrlar bo'lsa eshitamiz. Men shu tajribalar bilan bo'lishmoqchi bo'lganim, oliy ta'lim muassasasida bilasizlar, sirtqi bo'lim bor va sirtqi bo'limda asosan yoshi katta, tajribaga ega bo'lgan insonlar ta'lim oladi. Shunda talabalarimga ekologik muammolar haqida suhbatimiz bo'lganda, bitta voqeani aytib berishdi menga. Juda ham taniqli bo'lgan bitta savdo tarmog'i shunaqa konkurs o'tkazar ekan, ya'ni O'zbekistonda va juda ham taniqli, aytsam foydaga reklama bo'lib qoladi. Reklama bo'lib qolishi mumkin. Tanlov o'tkazadi. Tanlov o'tkazar ekanlar va shunda barcha xodimlar unga jalb etiladi. Turli o'sha tog'li hududlarga olib borib, xodimlarga turli chiqindilarni ajratgan holatda yig'ishni buyurishar ekan va bu tanlovda g'olib bo'lganlarga ma'lum bir miqdordagi yaxshigina o'sha rag'batlantirishlarni amalga oshirishadi. Bu bilan ham xodimlarga nisbatan qiziqish bo'ladi. Ham buni kuzatgan farzandlarda ham shu narsaga bo'lgan ishtiyoq paydo bo'lishiga sabab bo'lib qoladi. Agarda boshqa ta'lim muassasalarida yoki bo'lmasa boshqa ishxonalarda ham shu kabi ishlar sekin-sekin amalga oshirilsa, ancha-muncha islohotga erishishimiz mumkin bo'ladi. Aynan mavzuni o'rganish jarayonida O'zbekiston Respublikasi prezidentining 2023 yil 31 maydagi ekologiya va atrof muhitni muhofaza qilish sohasini transformatsiya qilish va vakolatli davlat organi faoliyatini tashkil etish chora-tadbirlari to'g'risidagi farmonida yosh ekologlar harakati hamda ekovolontyorlar atamalari e'tiborimizni tortdi. Ushbu faoliyat haqida ham kengroq tushuncha bersangiz, Bekjon aka. Albatta, ekovolontyorlarimiz bo'yicha hozirgi kunda ularning saflari ham ancha ko'payib qolishdi. Hattoki ularni tashkilotlar, prokuratura organlari, ichki ishlar organlari, hokimiyat, tuman hokimiyatlari jalb qilgan holda o'sha ekologik aksiyalarni o'tkazishmoqda. Ya'ni ular ko'tarinki ruhda ularni hamma holatlar bo'yicha xodimlarga, yoshlarga tushuntirib, chiroyli aksiyalarni o'tkazib berishadi ular. Shaxsan o'zimiz ham Toshkent shahar ekologiya boshqarmasi
har 2 oyda bir marta Toshkent shahridagi qarovsiz yerlarga borib, ularni tozalash ishlarini amalga oshiramiz. Barcha xodimlarimiz, o'sha blogerlarimiz albatta biz bilan birga bo'lishadi. O'sha ekofaollar hammasi birgalikda yig'ilib, o'sha joylarni tozalab, ozoda holga keltiramiz. Bu aksiyamiz har doim o'tkaziladi. Endilikda yana ham safimizni ko'paytirib, o'sha bir joyda emas, barcha tumanlarda baravar o'sha tozalanmaydigan, aholi e'tibor qaratmaydigan, misol uchun joylar yoki ba'zi bir tashkilotlar e'tibor qaratmagan tashlandiq joylarni tozalab, chiroyli holga keltirish o'zimiz oldimizga maqsad qilib qo'yganmiz va bu ish hozirgacha amalga oshirilib kelmoqda. Rahmat Bekjon aka, mana eko volontyorlarimiz hech qanday manfaatni kutmagan holda ekologik madaniyatni shakllantirishga o'z hissalarini qo'shishadi, to'g'rimi? Ha. Va ularning aksariyati yoshlarmi yoki har xil yosh qatlamlarini uchratishimiz mumkinmi ularning orasida? Ularning orasida har xil yosh qatlamlari bor. Ular, bilasizmi, ekologlar o'zi fidoilar hisoblanadi. Albatta, fidoilar. Ular fidoi insonlar, ular hech qanaqa rag'bat kutishmaydi. O'zlarini o'sha ma'naviy tinchlantirish uchun deb aytaman, men o'zim ma'naviy tinchlantirish uchun toza hududda, toza joyda yashash uchun harakat qilishadi. Ular faqat o'zi yashaydigan uyini emas, butun o'sha mamlakatni o'zini uyi deb hisoblaydi. Shaxsan biz ham o'zimiz ham shunday hisoblaymiz. O'shaning uchun yosh tanlamaydi. Har xil yoshdagilarni ko'rganmiz, guvoh bo'lganmiz. Har doim biz bilan birga. Rahmat. Tushunishimizcha ekologik ta'lim jarayonlarini sifatli tashkil etilishi bu ekologik madaniyatni rivojlantirishda muhim omilga ega. Demak, yoshlarga bolalikdan ekologik ta'lim va tarbiya berish hozirgi zamonning o'ta muhim vazifasi bo'lib, insonlarning yetarli shakllangan ekologik tafakkuri sayyoramizni va insoniyatni bugungi inqirozdan olib chiqishga yordam beradi va barqaror rivojlanishga zamin yaratadi deb umid qilsak bo'ladimi? Albatta bo'ladi. Endi ekologik madaniyat deganda biz amaliyotda ko'rsatganimiz yaxshi. Har bitta oilaga kirib borish imkoniyati yo'qdi. O'shaning uchun oliy ta'lim, maktabgacha ta'lim, o'shani biz qamrab olishga harakat qilyapmiz. Albatta bu bo'yicha o'qituvchilarimizdan ham iltimos qilamiz. Hozirda aytayapmizki, darsliklarimiz xudo xohlasa chiqadi. O'sha chiqqanda biz taklif beramizki, amaliyotda o'sha inspektorimiz formada, albatta chiroyli formalarda borib, o'sha ekologiya to'g'risida bir muncha tushuncha bersa, o'sha bolalarimizga ancha yaxshi ta'sir qiladi deb o'ylaymiz. Bu borada ommaviy axborot vositalarida ham turli ijtimoiy roliklarning taqdimotini o'tkazish kerakdir balki. Yo, bu borada ham ishlar bormi, natijalar bormi? Shu paytga qadar birgina Toshkent shahar ekologiya boshqarmasining o'zida 10 ga yaqin kanallar orqali blogerlarimiz orqali hamda o'zini ijtimoiy tarmoqlari orqali chiqishlar qilib bormoqdamiz. Bir oy ichida bir 10 ga yaqin chiqishlar qilamiz. Aynan, ekologiya bo'yicha. Albatta. Menda yana bitta fikr bor. Marhamat. Mana aytyapsizki, sifatli tashkil qilishdi. Mana shu ekologik ta'lim, ekologik bilimni nafaqat ma'ruza shaklida, balki amaliy mashg'ulot sifatida qo'li bilan ushlab, bajarib ko'radigan qilib yangi zamonaviy usullardan foydalanib o'tilsa, albatta ham qiziq amaliyot kerak. Amaliyotga bog'lab ham qiziqarli bo'ladi, ham bola bajaradi va darsdan keyin ham, umuman maktabdan keyin ham bu narsaga o'zida ko'nikma malaka shakllanib boradi. Men o'ylayman, ma'ruzalardan voz kechishimiz kerak. Endi bolalar bajarib, tajribalarga amaliyot iloji bo'lsa, o'zlari ilmiy izlanib ko'rsin. Masalan, bizning o'quvchilarimiz 5 ta yo'nalishda o'zlari ilmiy ishlar, kichik-kichik ilmiy ishlar olib boradi, izlanishlar olib boradi. Bolalar hozir juda bizdan ancha ilgarilab ketgan. Texnologiyani yaxshi bilishadi, slaydlar yaratadi, hattoki o'zini mobil telefonlari orqali kichik-kichik videoroliklar tayyorlashadi. Mana tashlash kerak emas, suvdan tejamkorlik bilan foydalanish kerak, hatto daraxtini avaylab asrash bo'yicha ham roliklar tayyorlashadi. Shunaqa qiziqarli tarzda olib borilsa, albatta bu samarali natija beradi deb o'ylayman. Marhaba, sizning qanday takliflaringiz, fikrlaringiz? Jamoamizdagi ish faoliyatdan kelib chiqib gapiradigan bo'lsam, masalan, bizni jamoamizni o'zini kanallari, maxsus kanallari bor va u yerda biz ibratli videolarni qo'yib boramiz, ekologiyaga oid bo'lgan ibratli videolarni. Va bunda bolalarni o'zlari o'sha ibratli videolarni olishadi.
Yana ta'kidlab o'tishim lozimki, ya'ni o'zlari tasvirga olishadi, albatta. Uni ko'rsangiz, ko'zingizdan yosh keladi. Albatta, kuzatib borishsa bizning kanallarimizni. Undan tashqari, har bir o'sha yuragida tabiatga mehr bo'lgan, u matematika o'qituvchisi bo'ladimi, ingliz tili o'qituvchisi bo'ladimi, tabiiy fan o'qituvchisi bo'lishi shart emas. Har bir darsida ta'kidlab o'tsa, bola menimcha bu ishni bajaradi. Yana aytib o'tishim kerak, bizda turli xil tadbirlarimiz, tanlovlarimiz bor. Masalan, eng yashil sinf. Bizning eng yashil sinfimizda 20-30 ga yaqin o'simlik gullari o'stirilgan. O'simlikka kirishingiz bilan odamning bag'ridil ochilib ketadi. Yoki bo'lmasam, eng ozoda sinf tanlovlarimiz olib boriladi va qushlarni, hayvonlarni o'ylagan tarzda jonli burchaklarimiz tashkil qilingan. Har bir sinfning o'zini maxsus qush uyasi o'rnatilgan va u yerda qushlar xavotirsiz hayot kechirishadi. Menimcha, har bir maktabda shunday ishlar amalga oshirilsa va ijtimoiy tarmoqlarda, darslarda, har bir jarayonda o'sha ekologik madaniyat haqida suhbatlar, amaliy darslar olib borilaversa, o'quvchilarimizga menimcha ko'nikma hosil bo'ladi deb o'ylayman. Va bu ham o'sha atrof muhitga oqilona munosabatda bo'lishga bir sabab bo'lishi hech gap emas. Marhamat, bugungi kunda yana qanday islohotlar boshlanmoqda? Aynan ekologik madaniyatni shakllantirish, targ'ib qilish borasida Bekjon aka. Hozir yuqorida aytdim, 5-sonli farmon bo'yicha ushbu farmonda keltirilganki, chiqindilarni saralab yig'ib, chiqindi maydonchasiga olib borganingizda endilikda ularni saralangan chiqindilarni sotib olishadi. Demak, bundan kelib chiqadigan bo'lsak, sizni o'sha 4-chi sinfda o'qiydigan farzandingiz bor deb hisoblasak, u chiqindilarni saralab yig'ib, borib topshirib, o'zini shaxsiy pul mablag'iga ega bo'ladi. Demak, qani endi o'sha oilada o'sha farzandingiz chiqindilarni saralab yig'ib, chiqindilarni topshirib, pul mablag'i ishlab boshladi. Uyingizda o'sha chiqindilarni saralamay ko'ringchi. Oddiy misol. Va albatta, o'sha bir necha farzandi bor oilalarimiz o'zi chiqindilarni saralab borib topshirishga raqobat paydo bo'ladi oilani o'zida. Bu endi mening fikrim o'sha ixtiyoriy majburiy bo'ladi-da bu narsa. Asta-sekinlik bilan o'rganib shu narsani borishadi. Hozirgi kunda bu farmon bilan tasdiqlangan narsa. Bu albatta mana shu yaqin kunlarda ijrosini qachon ko'rishimiz mumkin? Yaqin kunlarda va mana shu oilada ko'rasiz, hozirgi kunda o'sha chiqindi yig'ish shoxobchalarimiz bor, bilasiz. Ular chiqindilarni qabul qilib olish, ya'ni saralangan chiqindilarni qabul qilib olishga moslashtirilmoqda. O'sha ishlarimiz tugashi bilan hozir kameralar kuzatuv kameralar o'rnatildi. Ya'ni o'sha jarayon bevosita ko'rib turish uchun hozir o'sha moslashtirib bo'lingandan so'ng Ekologiya vazirligi tomonidan tekinga o'sha rangli paketlar tarqatiladi aholilarga. O'sha har bitta mahallada oilaviy ro'yxatlari bilan tarqatilgandan so'ng bu ishlarni bevosita kuzatishimiz mumkin bo'ladi. Bu mana shu yaqin oylarda amalga oshiriladi. Bekjon aka, mana aholimiz orasida aynan ekologiya, ekologik vaziyat bo'yicha savollar, murojaatlar bo'lsa, aynan Ekologiya vazirligining qaysi raqamlariga murojaat qilishlari mumkin? Ishonch telefonlari bormi? Demak, bizlarga murojaat qilish uchun 55lik 502 0777 raqamlariga bevosita qo'ng'iroq qilishlari mumkin. Bundan tashqari Ekologiya vazirligining qisqa raqamlariga ham murojaat qilish imkoni bor. Bu raqamlarni ham eslatib o'ta olamizmi? 1157 raqami orqali vazirligimizga to'g'ridan-to'g'ri murojaat qilishlari mumkin. Mana Bekjon aka, hozir raqamlarni aytib o'tdingiz. Ushbu raqamlar ijtimoiy tarmoqlarda ham e'lon qilinganmi va bundan aholimiz xabardormi? Albatta, ijtimoiy tarmoqlarga e'lon qilingan. Bizga kun davomida bir kunda o'rtacha 20-30 ta o'sha aynan telefon raqamlari orqali murojaatlar kelib tushadi. Ana shu murojaatlar bo'yicha ham bevosita ishlanadi? Albatta, bizda o'sha operativ gruppamiz bor. O'sha telefon qilingandan so'ng 10 daqiqadan yarim soatga qadar hududga yetib boriladi. Chunki bizni bunga sabab daraxt kesilayotgan bo'lishligi mumkin. Daraxt kesilib bo'lgandan so'ng biza borishimiz kerak yo'q ochiq qilib. Uni oldini olishimiz kerak. O'sha sababdan ham doimiy navbatchiliklar tashkil qilingan. Tezda o'sha hududga yetib borish uchun barcha qulayliklar bor. Ekolog inspektorlar faoliyati ham yo'lga qo'yilgan deb aytib o'tdingiz. Ana shu inspektorlar mahallalarga biriktirilganmi yoki biror bir tashkilotlargami? Yo'q. Misol uchun oddiy Toshkent shahri
miqyosida gapiradigan bo'lsak, 12 ta tumanning barchasida 5 nafardan ekolog inspektorlarimiz bor. Ular o'sha qonun ustuvorligini ta'minlab, o'zini doimiy reydlarini amalga oshirib yurishadi. O'sha tez yetib borish joylari holatlar bo'lganda tez yetib borish uchun ham bitta tumandagi o'sha 5 ta inspektor turli joylarda reyd tadbirlarini amalga oshirishadi. Rahmat aytamiz. Mana dastur davomida ekologik ta'lim, ekologik madaniyat haqida yetarlicha fikr almashdik, ma'lumotlar berdik. Ana endi xulosaviy fikrlarga o'tsak ham bo'ladi. Dildoraxon, sizdan boshlaymiz. Yuqorida eshitgan fikrlarimizdan ma'lum bo'ldiki, davlatimizda amalga oshirilayotgan islohotlar juda ham chiroyli. Har bitta o'sha xodimlar o'zini qo'lidan kelgancha ushbu islohotlarga o'z hissalarini qo'shib kelishmoqda. Lekin shu ishtirokchimizdan bitta fikrlarga e'tiborim qaratildi. Aynan blogerlar va yulduzlardan foydalanadi deyilgan. Bunga nima sabab deydigan bo'lsak, ota-onalarning o'zi namuna bo'lish darajasida bilimga ega emasligi deb o'ylayman. Aynan u xoh huquqiy sohada bo'ladimi, xoh diniy sohada, xoh ekologik sohada bo'ladimi, avvalo ota-onalar o'z bilimlari ustida ishlashlari va farzandlarga birinchi o'rinda o'zlari namuna bo'la olishlari kerak. Masalan, unda olib qaraydigan bo'lsa, ko'pincha otamdan qolgan dalalar degan masalan iboralar ko'p ishlatilardi, to'g'rimi? Yoki masalan, dodamdan qolgan shu daraxt, yoki oyim ekkan shu gullar degan ma'nodagi agar bolalarimizga nisbatan ibrat bo'ladigan bo'lsak, bu juda ham chiroyli bo'ladi va blogger va turli yulduzlarga nisbatan buni ta'siri juda ham kuchli bo'ladi deb o'ylayman. Rahmat. Fikrlaringiz uchun. Bekjon aka, sizning xulosaviy fikringiz? Meni xulosaviy fikrlarim albatta o'sha ko'rsatuv boshidan beri maktablarda, bog'chalarda o'sha ta'lim berish kerak dedik. Lekin aslida o'sha ta'limdan oldin tarbiyani to'g'rilab berishimiz kerak. Albatta bunda ota-onalar, nafaqat ota-ona, o'sha hududdagi barcha birdek mas'ul deb bilaman, chunki o'sha ota-onani bilim darajasi yoki o'sha tarbiya jihatdan ozgina qiynalgan bo'lishi mumkin. Bunda yosh kattalar, mahalladagilar yordamga kelishi shart. Shu nuqtai nazardan ham biz o'sha ekologik bilimga ega bo'lgan jamoatchi ekologlarni mahallalarga biriktirib chiqdik. Va bu o'zini samarasini tez orada beradi deb o'ylayman. Rahmat. Ziyoda opa, sizning fikrlaringiz, takliflaringiz? Men bir ustoz sifatida, umuman jamiyatda yashayotgan, ishlayotgan ayol sifatida, ona sifatida barcha onalarimizni, barcha ustozlarimizni, barcha ta'lim sohasida xizmat qilayotgan, dars berayotgan ustozlarimizga qaratib aytmoqchimanki, kelinglar, hammamiz birgalikda harakat qilaylik. Chunki tabiatga bo'lgan mehrimiz buyuk, muhabbatimiz cheksiz bo'lsa, tabiat ham bizga xuddi shunday javob qaytaradi. Hammamiz birgalikda harakat qilaylik deyman. Marhamat. Men ham shu oddiy bir o'qituvchi sifatida ta'kidlaydigan bo'lsam, har bir fan o'qituvchisi o'z darslarida ta'kidlab o'tsa, chunki shunaqa vaqtlar kelib qoladiki, bola ota-onani emas, o'qituvchini aytganini qiladi. Shunaqa paytlarda o'qituvchi har bir dars davomida, sinf soati darslarida, tarbiyaviy soatlarda ekologik madaniyat haqida ta'kidlab o'tsa, o'quvchi albatta bajaradi deb o'ylayman. Demak, targ'ibotni yana ham kuchaytirishimiz kerak. Ana shu orqali bir ekologik ta'limni, ekologik madaniyatni biz shakllantira olamiz. Dasturimizdagi ishtirokingiz va bergan ma'lumotlaringiz uchun barchangizga o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. Mamlakatimizda iqtisodiy faoliyatning tobora rivojlanib borishi, aholi sonining ko'payishi va urbanizatsiya jarayoni jadal kechayotgani, tabiiy resurslardan foydalanish hajmining o'sib borishi tufayli atrof muhitga inson bosimining salbiy ta'siri ortib bormoqda. Bu esa aholidan ekologiya muammolarini hal etishga yanada jiddiyroq ahamiyat berishni talab etadi. Ushbu jarayonda yoshlardan ekologik muammolarni hal etish bilimlarini va ko'nikmalarini muntazam ravishda oshirib borishlari talab etiladi. Yoshlarda ekologik ong va madaniyatni shakllantirmasdan ekologiya va atrof muhit muhofazasi sohasiga sarflanayotgan har qancha mablag'lar bilan muammolarni bartaraf etib bo'lmaydi. Yangi taraqqiyot davri dasturlarida ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.